Ama bu günahlar içinde şunda bir günah var ki, bu günahını kılsa insan xushallik bilan qiladi. Savob izlab qiladi. Şuna bu intayin xatarlik bir günah. Namazdan keyin qo'l ko'tarib duo qilish bid'atmi, bid'at emasmi? Juma kuni jumaga muborak deyish bid'atmi, bid'at emasmi? Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz qarindoshlar, biz bugün Allah'ın rahmeti ve fazli bilan 40 hadis dersimizdeki 5. hadisini okuymiz. Biz bugün okuyduğun hadisimiz bolsa, bizningki tövbe qilmasligimizga sabab bo'ladigan bir gunohni ko'rsatadi. İnsan gunoh o'tkazadi. Lekin gunohligini bilib qilsa, undan tövbe qilish ehtimoli bo'ladi. Chunki inson gunoh qilgan vaqtda ko'ngli yerim bo'ladi, bir xil bir aram bo'ladi, pushaymonlik bo'ladi. Bu pushaymonlik yo'qolib ketmasa inson cho'qim tövbe qiladi. Ammo bu gunohlar ichida shunda bir gunoh borki, bu gunohni qilsa inson xushallik bilan qiladi, savob izlab qiladi. Shunga bu intayin xatarlik bir gunoh. Bu gunoh o'zi qaysi? Bid'at. Bid'at degan bu gunoh shunda bir gunohki, ig'ir bo'lsa insonni dindan chiqarib tashlaydi, tuvan bo'lsa insonni fosiq qilib tashlaydi. Lekin bu bid'atdan iborat bu gunohdan inson asla va asla tavba qilmaydi. Nimishqa? Chunki inson buni savob izlab qiladi, to'g'ri deb qiladi, ibodat deb qiladi. Shuning uchun bid'atni bilish bir musulmonga nisbatan intayin muhim bir ish. Unda bo'lsa bid'at degan nima? Biz bid'at haqida vatanda bak jiq angliqlik. Ammo bu bid'at masalasida ba'zi odamlar oshqullik qilib, ya'ni haddidan eshib hamma narsalarni bid'at deyotgan bo'lsa, yana bir bo'lik kishilar susluq qilib, bid'at bo'lgan narsalarni bid'at emas deb qarab qolgan, mush ikki xil ko'z qarash orasida haqiqat zayolab ketgan. Shuning uchun biz o'ngchillik va so'ngchillikdan xoli holda payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning hadisida ko'rsatgani bo'yicha zodi bid'at nima, uning o'lchami nima, qanday narsalarni bid'at deymiz, qanday narsalarni bid'at demaymiz, biz buni o'rganamiz. Unda bo'lsa biz old bilan bid'at haqida kelgan payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning hadisini o'qiylik. Bismillahirrohmanirrohim. An ummil mu'minin Ummi Abdullah Aisha radhiyallohu anha qalat. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolam oila Hazrat Aisha naql qilgan bu hadisni. Hazrat Aisha deydi, payg'ambarimiz Muhammad alayhisolam mundaq dedi: "Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuva rad." Kimki bizningki bu ishimizda, ya'ni dinimizda bo'lmagan ishdan birini yangidan paydo qiladigan, fahuva rad, u rad qilinadi deydi. Mana bu bid'atning tushuntirilishi. Yana bir varianti bu hadisniki Imom Muslim naql qilgan, kimki bizning dinimizda bo'lmagan bir amalni qilsa, u amal rad qilinadi deydi. Xo'sh, unda bo'lsa bid'at degani nima ekan? Bizning dinimizda bo'lmagan ishlar. Ya'ni bizning dinimizga munosabatlik bo'lgan, ammo bizning dinimizda bo'lmagan, ya'ni Qur'onda bo'lmagan, hadisda bo'lmagan bir ishlarni qilgan bo'lsa, u rad qilinadi. Buning ismi bid'at. Bizning dinimizga munosabatsiz bo'lgan, dunyoviy ishlarga munosabatlik bo'lgan bunday narsalar shu yanada paydo bo'lgan bo'lsa, mashina deymiz, kompyuter deymiz. Bu narsalarni bid'at deb atalmaydi. Bizning bid'at deganimiz bizning dinimizga munosabatlik ibodatlar va yoki bizning dinimizga munosabatlik ishlarni ko'rsatadi. Unda bo'lmaydi ekan, u bid'at hisoblanmaydi. Xo'sh, unda bo'lsa, bizning dinimizga munosabatlik ishlar va yoki bizning dinimizda bo'lmagan bir ishlar bo'lib qolsa, buni bid'at dedik. Buning bo'lmaganligini qanday bilamiz? Ya'ni bir ish dinimizga munosabatlik va yoki dinimizga aloqador, e'tiqodimizga aloqador va yoki ibodatimizga aloqador va yoki axloqimizga aloqador va yoki muomalamizga aloqador. Shunday bir ish paydo bo'ldi. Bu ish Qur'onda bormi deb so'raymiz. Hadisda bormi deb so'raymiz. Agar Qur'on hadisda bo'lmasa, uning ismi nima bo'ladi? Bid'at bo'ladi. Bu umumiy jihatdagi tushuntirilishi. Ammo buningki texnik tafsiliga kirsak, buni ikki turga ayirib tushunamiz. Ya'ni bid'at bizning dinimizda bo'lmagan va yoki bizning dinimizga munosabatli ishlarda Qur'on hadisda bo'lmagan bu ishlar ikki turlik bo'ladi. Birinchisi go'zal bid'at, yaxshi bid'at. Ikkinchisi yomon bid'at. Qo'y bid'atning yaxshi sulamdi deganda albatta bo'ladi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bu nayda bir go'zal bid'at degan va shundaqla mazhab imomlaridan Imom Navaviy, Shafiy mazhabidan va shundaqla ahli hadisdan Ibn Taymiya, Hanafiy mazhabidan Ibn Abidin o'xshash buyuk olimlarmi bid'atni bir qancha turga ayirib tushuntiradi. Ya'ni bid'at degani nima? Yaxshi bid'at va yomon bid'at. Shunda bo'lsa, yaxshi bid'at degani nima? Yomon bid'at degani nima? Biz tuanda bunun tushuntirilishini o'qiymiz. Yaxshi bid'at deganimiz dinimizda asosi bo'lgan va foydali ishlarni ko'rsatadi. U ish yangi paydo bo'lgan, lekin u ishninki asosiy yiltizi dinimizda bor va shundaqla u ish dinimizga foydali. Bu ish garchi payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning davrida u shaklda bo'lmagan bo'lsa-mu. Ya'ni bir ish yangi paydo bo'ldi, lekin bu ishning asosiy yiltizi dinimizda bor. Ammo paydo bo'lgan shaklda yo'q. Bunda olib qolsa, bid'at hisoblanadi, lekin yaxshi bid'at. Ya'ni gunoh qilgan bid'at emas. Ba'zida bunda bid'at mustahab bo'ladi, ba'zida vojib bo'ladi. O'xshamaydi muhimlikka qarab. Masalan deylik, biz tarovihni qanday o'qiymiz hozir? Jamoatlab o'qiymiz bir imomning keyinda. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning hayotida tarovih namozi bir imomning keyiniga jamoat o'qilganmi? Yo'q, ayrim o'qilgan. Hazrat Abu Bakrning davri kelgan vaqtida shunday o'qilgan. Hazrat Umarning davri kelgan vaqtida masjid kirsa, kishilar chechlangan holatda birisi u yerda, birisi bu yerda o'qiganini ko'rgandan keyin bir imomning keyiniga jug'lab tarovih namozini jamoat bilan o'qiydigan holat kelib turgan. Xo'sh, tarovih namozini bir imomning keyinda jamoat bo'lib o'qish payg'ambarimiz Muhammad alayhisolam davrida bo'lmagan bir ish. Unda bo'lsa, bu bir bid'at, ammo yomon bid'atmi? Gunoh bo'lgan bid'atmi? Yo'q.
Yaxshi bid'at. Nima uchun? Tarovihning asosi dinimiz bormi, yo'qmi? Bor. Jamoatlab namoz o'qishning asosi dinimiz bormi, yo'qmi? Bor. Bir ishning asosi dinimizda bo'ldi ekan, shundaqla foydali bo'ladi ekan, u şekilde Resulullah'ın davrida qilinmagan bo'lsa-mu, bid'at hisoblanmaydi. Xuddi tarovih namoziga o'xshash. Hazrat Umar degan buni aytdi, güzel bir bid'at degan. Bundan boshqa dinimizga munosabatlik ba'zan bir ishlar bor. Rasululloh davrida qilmagan, ammo musulmonlarga foydali. Bu bid'at hisoblanmaydi. Masalan deylik, Payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning davrida Qur'on bir kitob qilinganmi? Jug'ilib, yo'q. Hazrat Abu Bakrning davriga kelgan vaqtida Hazrat Umarning tavsiyasi bilan musulmonlarning manfaatini ko'zda tutib, yaxshi bo'lganlik uchun Qur'onni to'plab bir kitob holatiga keltirgan. Bid'atmi? Ya'ni yangi paydo bo'lgan ishmi? Yangi paydo bo'lgan ish. Ammo yomon bid'atmi? Yo'q. Qada bid'at, yaxshi bid'at. Demak, Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom davrida bo'lmagan bo'lsa-mu, lekin uning asosiy dinimizda bo'lsa, bu bid'at hisoblanmaydi. Va undan boshqa masalan bugungi kunimizda bir dinni o'qimoqchi bo'lgan odam arab tilini o'qiydi, arab tili grammatikasini o'qiydi, statistika o'qiydi, logika o'qiydi. Masalan, nima uchun? Shuning ehtiyojliq. Sahobalar o'qiganmi? Yo'q. Bid'at bunda bo'lsa, bid'at deb ataymiz, lekin yaxshi bid'at bu. Bunda bid'atlar ba'zi vaqtda mustahab bo'ladi. Ba'zi vaqtda vacib bo'ladi. Masalan deylik, bugungi kunimizda dinsizlarga raddiya berish vacib shundaqmi? Unda bo'lgan ekan, dinsizlarga raddiya berish uchun ba'zi bir ilmlarni o'rganish, shunga raddiya beradigan bir odam nisbatan vacib bo'ladi. Ammo sahobalar dinsizlarga raddiya berish uchun shuni o'rganganmi? Yo'q. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom buyurganmi? Yo'q. Ammo bu yaxshi bir bid'at, güzel bir bid'at. Ibn Abidinmi? Shu bid'at ba'zida vacib bo'ladi deydi. Ba'zida mustahab bo'ladi. Hatto ba'zida makruh bo'ladi. Masalan deylik, masjidni bezash deymiz, jinnatlash. İçini valloh bezash. Rasululloh davrida masjid bezlamdi. Bezilmaydi. Bid'atmi? Bid'at. Qanday bid'at? Makruh bid'at. Ya'ni ancha yaxshi bo'lmagan bir bid'at. Ammo harom bid'at degilamdi? Degilanmaydi. Ammo vaqtlarni qurish, masalan bugungi biznikiga o'xshash masalan jamiyatlarni qurish, maxsus da'vat uchun. Rasulullohning zamonasida sahobalar bir yakilib bir shunda jamiyat qo'yildi deganmi? Yo'q. Biz qurdik. Yaxshimi? Yaxshi ish. Unda bo'lsa, güzel bir bid'at. Bizga nisbatan vacib bir bid'at bu. Bu bugungi kunimizda biz degan gap emas. Buyuk mazhab imomlari, hatto Ibn Taymiyaga o'xshash ahli hadis bo'lgan buyuk olimlarmi bu vaqtda bid'atni mana shunday ayirgan. Demak, yaxshi bid'at dinimizda asosi bo'lgan, tigida, ammo shakli o'xshamasimi, tigida asosi bo'lgan, shundaqla musulmonlarga foydali bo'lgan ishlarni ko'rsatdi. Masalan deylik, ko'p da'vatlashga sabab bo'lgan bir masala var. Bizning vatanimizda bo'lmasin. Yoki hatto bu yerda balki hozir azroq bo'lishi mumkin. Namozdan keyin qo'l ko'tarib duo qilish bid'atmi, bid'at emasmi? Juma kuni jumaga muborak deyish bid'atmi, bid'at emasmi? Tomoqdan keyin qo'l ko'tarib duo qilish bid'atmi, bid'at emasmi? Deganga o'xshagan masalalar o'rtaga tashlanadi. Amaliyotda ko'p hollarda bid'at haqida tushuncha cho'nqur bo'lmag'achqa, kishilar bu masalalarga to'g'ri javobni topolmaydi. Amaliyotda biz yuqorqi formulaga shunday misolimiz. Masalan deylik, namozdan keyin qo'l ko'tarib duo qilish bid'atmi emasmi desa, namozdan keyin qo'l ko'tarib duo qilish Rasulullohning davrida yoki Rasululloh qilganmi? Qilmagan. Demak bid'atgan. Unda bo'lsa yaxshi bid'atmi yoki yomon bid'atmi? Duo qilish dinimiz bormi yo'qmi? Bor. Namozdan keyin duo qilish dinimiz bormi yo'qmi? Bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozdan keyin duo qilatdi. Ba'zi salomdan ilgari, ba'zi salomdan keyin. Qo'lni ko'tarib duo qilish dinimiz bormi yo'qmi? Bor. Hammasi bor. Lekin hammasi jo'g'langan holatda namozdan keyin yo'q. Ammo boshqa shaklda bor. Hammasining dinimizda asosi bor. Unda bo'lsa bu güzel bir bid'at. Bu herkesmi gunoh bo'lgan bid'at emas. Ammo Rasululloh qilganmi, qilmagan ish. Ammo din asosi bormi? Bor. Unda bo'lsa bu güzel bid'at. Shuning uchun buni yomon bid'at, gunoh bo'lgan bid'at demaymiz. Ammo bu güzel bid'at masalan davom qilinib, izchil qilinib, qilmasi bo'lmaydigandek bir holat kelib qolmaslik uchun doim qilmaslik lozim. Namozdan keyin qo'l ko'tarib duo qilamiz, ammo ba'zida tashlab qo'yamiz, ya'ni ba'zida qilmaymiz. Chunki bu sunnat emas, ammo yaxshi bir ish. Masalan, tomoqdan keyin duo qilish deydi. Tomoqdan keyin duo qilish bor-ku, alhamdulillahillazi at'amana va saqana va ja'alana minal muslimin degan duoni qilamiz. Ammo qo'l ko'tarib duo qilamiz. Rasulullohning tomoqdan keyin qo'l ko'tarib duo qilgani bormi? Yo'q. Ammo qo'l ko'tarib duo qilgani boshqa yerda bo'lsa-mu, va yoki umumiy shaklda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'l ko'tarib duo qilsanglar, duoning ijobat bo'lishiga yaqin deganmi? Degan. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam hadisida bir banda ikki qo'lini ko'tarib duo qilgan vaqtda Alloh taolo uning qo'lini quruq qaytirishni hayo qiladi degan. Ya'ni umumiy shaklda qo'l ko'tarib duo qilishga targ'ib qilgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Demak, qo'l ko'tarib duo qilishning asosiy dinimizda bor ekan. Tomoqdan keyin duo qilish sunnat ekan. Endi ikkisini birlashtirib, tomoqdan keyin qo'l ko'tarib duo qilsak, bo'ladi bo'lmamdi? Albatta bo'ladi. Güzel bir ish. Bu yaxshi bir bid'at. Mushu masalani tushunmagachga bizning vatanimizda ajoyib jiq da'vatlashlar ketaylik. Masalan deylik, uyga kirib bilan bir duo qildigan ish bor. Amin deymiz. Allohu akbar. Qanday ahvol salomatligimi deymiz. Mushuni bid'at deymiz. Bid'atmi? Qo'l ko'tarib duo qilish xatomi? Bir uyga kirgan vaqtda u uyga bir barakat tilash xatomi? Hammasining dinimizda asosi bormi yo'qmi? Bor. Bu bid'at emas. Ammo mushuni qilmasak bo'lmaydi deb turib olish va yoki buni sunnat deb turib olish va yoki davomli qilib qilmasak bo'lmaydigan bir sunnatdek tuyg'u kelib qilish mavhata. Unda bo'lmaydi ekan, normal holda uyga kirib lekin amin Allohu akbar deb duo qilish xato emas. Undan boshqa juma kuni juma muborak deyish chu masalan. Hamsizlar deb baqinglar qana. Yuqorqi formulani tushundinglar-ku. Juma muborak deyish bid'atmi, bid'at emasmi? Bid'atmi? Qanday bid'at? Yaxshi bid'atmi, yomon bid'atmi? Juma muborak degan nima degan gap asli? Juma kuningiz barakatlik bo'lsin degan gap. Bir duo shundaqmi bu? Juma kuni boshqa kundan fazilatlikmi, fazilatlik emasmi? Shunday fazilatli kunlarda boshqalarga duo qilish, barakat tilash xatomi, to'g'rimi? Unda juma kunda juma muborak deyish yaxshi bid'atmikan, yomon bid'atmikan? Yaxshi bid'at. Hammasining asosi bor. Shunga nimani ko'rsaklam
bid'at deb aldirashdan ilgari tigi asosi dinimizda bormi yo'qmi? Buni qarash kerak. Şu hatta bazı alimlar deydi ki mesela tahiyyatul mescidni hammamiz bilamiz. Masjid kirgandan keyin 2 rakat namoz o'qish sunnat qo. Jamoatlab namoz o'qish yaxshi qo. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayotida tahiyyatul masjidni jamoatlab o'qiganmi? Sahobalar kimga tahiyyatul masjid o'qiymiz deb o'qiganmi? O'qimag'liq. Ammo biz hamda jamoatning dinimizda asosi bor ekan, tahiyyatul masjidning dinimizda asosi bor ekan, hamda biz tahiyyatul masjidni masjidga jamoatlab o'qiylik desak to'g'rimi xatomi? To'g'ri. Olimlar, mazhab olimlari deydi-ki, doim qilmasa bayatga degan prinsip shu. Doim qila olmay, uni ba'zi mana shunday jamoatlab o'qisa durust. Bunda hech qanday bir masala yo'q deydi. Demak, buning qoidasi nima? Bayatdan qat. Tigi asosi bor. Tahiyyatul masjidning asosi bor, jamoatlab namoz o'qishning asosi bor. Yaxshi bid'atni tushundik. Endi yomon bid'atni tushunamiz. Yomon bid'at nihoyat xatarlik. Biz yuqori o'tganimizdek bid'at qarshi ibodat, qarshi Qur'on o'qigan, qarshi Rasululloh qudrat o'qigan, qarshi bir ibodat. Ammo bu xato desak, nurg'un odamlar buning nari xato deydi. Buning narining xato bo'lishining sababi Qur'onda yo'q, hadisda yo'q, asosimi yo'q. Shunga bid'atdan inson tavba qilmaydi. Bid'atga tushib qolgan uni ibodat deb qilaveradi, oxiri biz nega gapiradi? Do'zaxga gapiradi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom va kullu muhdasatin bid'a. Har qanday yangi paydo bo'lgan ish, ya'ni asosi dinimizda bo'lmagan har qanday yangi paydo bo'lgan ish bid'a. Va kullu bid'atin dalalah. Har qanday bid'at ozg'unlik degan. Bu yerdagi har qanday bid'atdan bo'lgan maqsad yomon bid'atlarning hammasi, mayli Qur'on o'qish bo'lsin, qarmoqqa bir savoblik ishdak namoz o'qish bo'lsin, hammasi ozg'unlik bizni do'zaxga apiradigan ish. Chunki bu bizni tavbaga muyassar qilmaydi. Inson buni xotirjam qilib beradi. Unda bo'lsa, bu yomon bid'at degan nima degan gap? Yomon bid'at deganimiz asosi dinda bo'lmagan va shundaqla islom dinimizga zid bo'lgan ishlarni ko'rsatadi. Masalan deylik, ko'pinchamiz bildigan Baroat kechasi. Sha'banning 15-ni Baroat kechasi deb bir ibodatimiz edi shunda vatanda. Baroat kechasi deb bir kecha bormi bizning dinimizda. Va yoki Sha'banning yarim bo'lgan vaqtda sahobalar bir yerga yig'ilishganmi, ibodat qilganmi? Ibodatning asosi bor, lekin Sha'banning 15 deb bir kunning fazilatli, hammamiz yig'ilib bir yerga ibodat qiladigan bir kun ekanligi haqida bir hadis, bir oyat bormi? Yo'q. Unda olsa bunu nima deymiz? Bid'at, asosi yo'q. Ondan boshqa bugungi kunimizda aytgan raqamlar Rasulullohning tug'ilgan kunini o'tkazish masalasi. Rasulullohning tug'ilgan kunini o'tkazish bid'atmi, bid'at emasmi? Ya'ni Rasululloh qilganmi? Qur'onda bormi? Unda olsa bid'at ekan. Yomon bid'atmi, yaxshi bid'atmi? Yaxshi bid'at bo'lishini birinchi bo'lib, uning asosi dinimizda bo'lishi kerak. Rasulullohning tug'ilgan kunini o'tkazishning asosi dinimizda bormi? Asos degan gap Qur'ondagi hadisda bormi? Yo'q. Unda olsa bu qanday bid'at ekan? Yomon bid'at. Ba'zilar deyishi mumkin, hamda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom tug'ilgan kunni Rasulullohni eslaymiz deb. Rasulni har vaqt eslasa bo'ladi. Ammo tug'ilgan kuni deydigan bir ibodatni paydo qilish bu bid'at bo'ladi. Va undan boshqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrida bo'lmagan, asosim bo'lmagan, shundaqla islom dinimizga zid bo'lgan nurg'un ishlar bor. Masalan, bizning vatanimizda batda hum deb saklaydigan. Hum deb saklashninki hukmi nima? Bid'at. Chunki Qur'onda saklang deb yo'q, hadis saklang deb yo'q. Asosimi yo'q, Rasululloh mu burmagan, uningki boshqa shaklimi yo'q. Ya'ni yiltizidan bizning dinimizda hum deb sakrash yo'q. Bizning vatanimizda bunga o'xshagan bid'atlar nihoyat ko'pdir. Shuning uchun bu xil bid'atdan saqlanishimiz kerak. Aqida jihatdagi bid'atdan saqlanishimiz kerak. Masalan, aqida jihatda ba'zi bir xurofat ko'z qarashlar bor. Masalan, kichik vaqtlarimizda shunday bir ish bo'tdi. Yog' puritadigan, ruhlar keladi deydigan shunday. Bu aqida jihatdagi bid'at. Unda bir gap yo'q. Qur'onda yo'q, hadisda yo'q. Xulosa qilib vaqtimizda bid'at dinimizda hech qanday asosi bo'lmagan, shundaqla islom dinimizga zid keladigan ishlarni ko'rsatadi. Yaxshi bid'at dinimizda asosi bo'lgan, ammo shakli o'xshamagan, ammo musulmonlarga foydali bo'lgan, dinimizga zid bo'lmagan ishlarni ko'rsatadi. Xuddi bir imomning keyinda agishib uningda travux o'xshash, Qur'onni to'plashga o'xshash va shundaqla bugun kunimizda dinimizga foydali bo'lgan nurg'ulg'an ishlarni qilishga o'xshash. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom hadisda "Man sanna sunnatan hasana falahu ajru mitliha" deydi. Qanday bir odam islomda bir yo'lni paydo qiladi ekan yoki bu hadisni ba'zi olimlar sunnatni bir ihya qilgan deb tushuntirganlar bor va yoki yaxshi bir yo'lni qo'ydi ekan degan tushunchada tushuntirganlar bor. Yaxshi bir yo'lni qo'ydi ekan, paydo qiladi ekan, uningga u ishni qilgan odamningki o'xshash ajr beriladi. O odamning ajri hech qanday kamaytirilmaydi deydi. Biz deyli hozir shu bir da'vat markazimizni bundan keyin davomlashib qoldigan bir sistemadan birini barpo qildik hozir. Avlodlarni tarbiyaladik. Yaxshi bir yo'l. Bunda ishning birini sahobalar qilganmi, payg'ambarimiz qilganmi? Masalan, payg'ambarimiz umumiy qilgan shunday, ammo bizga o'xshash maxsus da'vat deydigan bir ishni sahobalar qilganmi, qilmagan. Yaxshi bir ish. Va undan boshqa masalan birisi maxsus yetimlarga ko'ngil bildigan bir markazdan birini qurdi deyli. Yaxshi ishmi? Yaxshi ish. Shu odamga shuni do'rib qilgan har bir odamningki o'xshash ajr beriladi. Va shundaqla masalan bir odam maxsus mushuklarga ham beradigan bir ishni qildi. Men mushukni qilaman dedi. Maxsus shu ishni qilgan bir sahoba bo'lganmi? Rasululloh maxsus shu ishni qilishga buyurganmi? Yo'q, umuman bizning dinimiz yaxshilikqa buyruqliq. Umuman bizning dinimiz yetimlarga yaxshilik qilishga buyruqliq, da'vat qilishga buyruqliq. Biz o'xshamaydigan bir shaklda texnik sistemalik ishni birini o'ttirib achchiqsak, ana shu sunnatun hasana. Yaxshi bir yo'lni paydo qilganlik bo'ladi. Ana shundaq yaxshi bir yo'lni paydo qilgan odamga, shu yaxshi yo'ldan foydalangan har bir odamning ajrining o'xshi beriladi degan gap. Shuning uchun qo'limizdan kelsa mana shunday yaxshi bitlardan texnik qilsak bo'ladi. Bunun savobi hammamizga yetib turadi. Qanday tushunmagan mazmunlar bormi? Bid'at haqida so'raydigan savollar bormi? Ha, so'ranglar. Cho'ng'imizda vaqtda namozdan oldida qattiq oldirma, niyat qilib, niyatni nima qilib
Bu bir fiqhiy masala, ya'ni niyat qalbda bo'lamdi, ig'izda bo'lamdi. Albatta niyat qalbda bo'ladi. Ammo buni eslatish uchun ig'izda bo'lamdi degan vaqtimizda, mazhab fiqhilariga qaragan vaqtimizda bu makruh emas va yoki bid'at emas. Bu qalbdikini eslatadigan bir eslatma deb qaraydi. Hozir biz namoz o'qisak, darhol ishlaymiz namoz. Bu namozning xushu oqimi jiq ta'sir bo'ladi. Ve çoğumuz mesela namoz o'qishdan xayli uzun niyat qildim, o'tarman peshimning 2 rakat namozi iqtido qildim, oldim turgan imomga deydigan shunday. Bu xil shaklda niyat qilish, bu mush sunnat deb turolmagan asosda qilsa bo'laveradi. Bu bid'at emas. Chunki namozga bunun nimasi bor? Foydasi bor. Xuddi xushni, zihnni yiqqanga o'xshash bir ish bu. Masalan, men hozir zihnni yig'ay deb bir odam kiyimini tuzashtirsa, bid'at emasmi? Bid'at emas. Ammo men zihnni yig'ay deb ig'zoki, qalbidagi niyatni texnik bekitishchu bid'at emas. Va shunda qilib bu bizning mazhab fiqhimizda bid'at hisoblanmaydi bu. Alloh subhanahu va taolo hammamizni yomon bid'atlardan saqlasin. Yaxshi bid'atlarga, mustahab bo'lgan bid'atlarga, vojib bo'lgan bid'atlarga bizni muyassar qilsin. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.